Materyal bunda bundan MDF, asnovas MDF, 18 MDF'den ishlatilgan, karkasiga sasiy og'ish berganmiz. Üst paketlariga nemetskiy to'la qoplanga yopishtirib o'qiladi. Bu pakritamiz ustponli shisha, oyna. Kalyonli oyna qo'yilgan, ursiz mahkam, mustahkam bo'ladi. Ursiz sinmaydi. Etim va ikkimamdan boshqa turlar. Ikki klassik fasonlarimiz bor. Bularda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Bularda chiroyli oyna ishlatilgan, gravirovka qilingan va gullari geldan quyilgan. Bu qirilmaydi, chizilmaydi. Napolemer o'z kalit bilan ham qirib. Assalomu alaykum, hurmatli akukalar. Xudo xolasa kuruluş başlayan akukalarımızın udar video buladı. Taşkendamız, nimaydı, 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 bazar namı? Bektopi bazardamız. Sizler için, kuruluş için eşiklerin aklını tanıştırıp otamız. Bu masakanlık kettik. Bana estet, diverin teknoloji. Acaba bir eşikler var iken. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Akay akşamısınız, soğuluz akşamı. Sağ olun akşamı. Çerçemez, çerçemez, kayfetli akşamı. Sağ olun sizge mikrofon, bir abone aşağıdan kuruluş olsayız. Assalomu alaykum hammaga. Do'konimizga xush kelibsizlar. Hurmatli obunachilar, bu yil qurilish boshlangan akukalarimizga ajoyib video bo'ladi. Shu Bektopiyadan sizlarga bir ajoyib eshiklar haqida bir obzor qilib beramiz. Obzorga yordam beradigan akamiz bor. Aka bo'lmasa bir eshiklar haqida ma'lumot beramiz. Narxlari qanday bo'lib, qanaqa sifatga ega? Qani? Marhamat. Bizlarning eshiklarimiz arzonlari 1 million 200 mingdan boshlanadi. 1 million 200 mingdan boshlanadi. Maksimal darajada tepaga qarab ketaveradi. Stoyimizsa chegaralanmagan. 1200 dollar, 1300, 1.5 million dollargacha eshiklarimiz bor. Eng arzoni 1 million 200 mingdan chiqadi. O'shalar qatoriga mana bu kiradimi? Bu modelimiz budjetli variant hisoblanadi. Budjetli deganda, to'y bizlarni yig'ilgan premium klassida qisqartirib o'rta qismi chasti yo'q qilib yasalingan o'shani hisobida bu budjetli variant. Eng arzon eshigimiz 1 million 200 ming. Buni xalqaro rangini ko'rsangiz bo'ladi. Hozir mana shu narx necha pul? Bu narx 1 million 200 ming sin. Bu narx ichida faqat eshikni o'zi kiradi. Ochib ko'rsa bo'ladimi? Bo'ladi, bemalol. U nima deb hurmatli o'rnashlar ko'ringlar mana. Bu materiallar qanaqa buni? Xo'p, materiallar buni zamok vash qalini. Endi karkazda sasni yog'och bo'ladi. Karkaz deganda mana bu eshikni chet qismi kiradi. Karkazda sasni yog'och bo'ladi. Shtoba karkazda sasni qo'yilgan sababi ruchka qo'yganingizda o'ynab ketmasligini ta'minlab beradi. Bu yerda xoshu-moshu qo'yganingizda eshikni osilib ketmasligini ta'minlab beradi. Xullas. Usti pokritasiga buni bitta zo'r plus tarafi Rossiyadan tayyor keladi. Rossiyani Chevaksar, Chuvashiya shahridan chiqadi. Mash turish tayyor keladi. Buni usti pokritasiga kraska sepilmagan, buni ustiga plastmasi plastmasi yopishtirilgan. Yog'och emas, bu qanday boshqacharoq. MDF ustiga plastmasi yopishtirilgan. Buni zo'r tomoni bu qirilmaydi, chizilmaydi. Napolemer o'zingiz kalit bilan ham qirib ko'rsangiz, qirilmaydi, chizilmaydi. Qani, keyin yaqinroq olib keling chiqani. Haqiqatda, hurmatli o'rnashlar. Shu bitta komplekt, mana shu komplekt shu turishi 1 million 200. 1 million 200 ming so'm. Bu komplektiga furniturasi, ya'ni ruchkasi, qulpi, zamoki i oshim oshig'i komplektida kirmaydi. Sababiki biz eshikni o'zini Rossiyadan komplektini olib kelamiz. Faqat eshik narsalarini, nalichkasi, korobka eshikni o'zini, furniturlarini Xitoydan zakaz beramiz. Bular oddiy keladi. Tanlashingizga qarab, o'zingizni fikringizga qarab narx qo'shiladi. O'shanda mana bu rossiyetkalar mana shular-a? Ha, xalq rossiyetkalarini ko'rishingiz mumkin. Mana oqib bor ekan hurmatli o'rinchi. Mana o'sha ranglar bor ekan. Yaxshilab ko'rsatsangiz, mana ishlar bilan ochib, mana. Vazni nechchi qanchalar? Taxminan 35-40 kilo chiqadi. 35-40 kilo, ha? Endi o'rta narxdagilar. Mana bular bitta obzor qiladigan bo'lsak, buni materiali nima? Bu ham materiali xuddi shu kachistvada, shu budjetli modelimizdan hisoblanadi. Faqat bu modelimizni ustida rasvetkasida farq qiladi, ustida materialida farq qiladi. Material deganda rangi o'zgarilgan, lekin kachistvasi xuddi shu o'sha. Bunga qarang, o'zini kattaroq ekanda bu. Buni ikkita vaqarli qilib yasasa ham bo'ladi. Universalning zo'r tarafi
Bu Rossiyadan kelganda xom ashyosi tayyor keladi. Bu razmerlarini 90, 80, 70, xolisiz 40, xolisiz 20 qilib, mashtozda tayyor qilib yasab beramiz. Narxi necha pul? Narxi 2 ta ishi hisoblanadi, sababiki bizda 2 ta ishiga olinishining sababi kichkina razmerda kelmaydi, katta razmerda qisqartirib yoziladi. Donasiga keladi, kattasi, kichkinasi bir xil narxda. Necha pul? 1 million 200 mingdan 2 ta vaqa bo'lsa 2 million 400 ming. 2 million 400 ming. Sifati lekin udar ekan lekin. Va keyingisi? Bu keyingi modellarimiz. Bu 1 million 300 ming sim chiqadi. Bu fasonimizda narxi nimaga qimmat deyilganda, oddigina tosh oyna ishlatilgan. Например, bularda qora standart oyna bo'lsa, bularda tosh oyna ishlatilgan. Tosh oyna. O'shani hisobiga narxi 100 ming sim qimmatroq. Bularda ham xuddi shunaqa pakritida 40 qirilmaydi, chizilmaydi. Ikkiga murgilarni esa suvga vadda stoyki suv bo'ladi. Na, suv tegsa ham ish ketmaydi ammo. Suvga hammomlarga, vannalarga qo'ysiz, ideal turadi. Narxi 1 million 300 ming. 1 300. Va keyingilari bu fasonlarimiz ham xuddi shunaqa variantda, faqat oyna shaklida ajralib turadi. Yoniga vertikalni tushgan 1 million 200 ming sim turadi. Bu ham 1 million 200 ming so'm. Bularda ham har birta modelimizni 5 xil, 6 xil rasvetkasi bor. Va keyingisi bu fasonimiz ham xuddi shunaqa 1 million 200 ming simdan chiqadi. Bu fasonimizdan ham 4 xil, 5 xil rangi bor. Например, jigarini xohlasiz jigarini, xohlasiz mana mana bitta xuddi shu modelni och seri rangidan bor. Bu endi high-tech variantda uylarga zo'r tushar ekan-da. High-techlarga zo'r tushadi. Va keyingilari ikkigan o'rta hisobda premium modellarimiz. Bu budjetli variant emas. Bu to'liq segment hisoblanadi. Bu modellarimiz ko'rishingiz mumkin. Neobichniy stilli. Ikkinchi hammani uyda ko'rolmaysiz. Bozorda assortimentni kamroq hisoblada qo'yganingizda faqat o'zingizda borini his qilasiz. Zo'r eksklyuziv. Hurmatli obunachilar, sizlarga aytib qo'yay, puli qimmat ekan, narx qimmat ekan deb kommentariyaga yomon so'kmanglar. Hamma narsa har doim o'z narxiga yarasha bo'ladi. Xurshid Abzor sizlarga sifatli-sifatli bo'ldi. Sifatli-sifatli turdagi eshiklarni chiqarib beradi. Ne to'lka eshik, gilam, mebellar hamma sifatli yaxshilardan chiqarib beradi. Shu bois kommentariyaga o'shib so'kmaysizlar. Va keyingilari bu modelimiz eksklyuziv tarafi. Bu eshikni ko'rayotgan bo'lsangiz, usti qatlamiga 3D fasonda uzoqdan ko'rganingizda xuddi to'g'lanib turadigan shaklda berilgan. Ikkigan mana eshigi bilan bu eshikni faqat o'rtasidagi oynasi ushlab turadi. O'rtasidagi oyna. Ha, mana ko'rib turgan bo'lsangiz, tepasidan uloq yo'q, tagida ham uloq yo'q. Faqat oynani o'zi ushlab turadi. Zamoklar qanday zamok ishlatilgan? Zamoklar bularda furnituralarimiz Xitoyniki, prosto mexanizmda qo'yilgan. Sifati yaxshi, a'lo darajada. Bu hammasi o'zimizda ishlab chiqaryaptimi? Yo'q, Rossiyadan tayyor keladi. Mana mana shu turishi tayyor keladi. Ha, upakovkada qilib, tayyor qilib jo'natishadi. O'zimizda Rossiyadan Chuvashiy shahridan. O'zimizda mana shuni ishlab chiqarsa bo'lmaydimi? Bizda ishlab chiqarish mumkin. Ustida mana sizga boy ko'rsatganim 40 ming degan paketdan o'zimiz ishlab chiqarish juda ham qiyin. Hozirgi unaqa sharoitli zavod yo'q bizda. Yo'q-a? O'shaning uchun biz Rossiyadan tayyor olib kelamiz. Va o'rta me'yordagi keyingilari bu modellarimiz. Bu fasonlarimiz hammasi bir xil premium segmentli modellarimiz. Ko'rishingiz mumkin. Faqat rangida, oynasida, dizaynida farq qiladi. Kachistvasida, materialda bir xil. Va ikkinchi modeldan boshlab klassikchi fasonlarimiz bor. Bularda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Bularda chiroyli oyna ishlatilgan, gravirovka qilingan va gullari geldan quyilgan. Bu modellarimiz aslida klassik usulda yoki neo klassik usulida zo'r chiqadi. Narxi? Narxi 3,5 million so'm. Xuddi shu ko'rib turgan segmentingizni tayyor, nalichida bor, oynaligi va gulxoyi tayyorida bor. Shuni bular hammasi MDF? MDF. Va keyingisi? Xo'p, bu modellarimiz bu klassikiga aslida tortadi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, hozirgi paytda aslida urf-odatiga kirgan mana bunaqa tilla stavkalari bilan o'zgacha usulda bo'lib turadi. Bu modelimiz 2 million 900 ming so'm. 2 million 900 ming so'm. Va mana tomonda ham xuddi bu ham shunaqa narxlarda. Bu modellarimiz o'ziga yarasha, bu angliski stil deyiladi. O'ziga xos neoklassik, soddalik xohlagan klientlarimizga juda ham ideal tushadi. Narxi 2 million 800 ming so'm. 2 million 800 ming so'm. Va keyingisi? Bu modelimiz bu eng sodda skromniy model qilingan, sababiki ko'rayotgan bo'lsangiz, ortiqcha narsalarsiz, faqat oynani o'ziga e'tibor jalb qilingan. Apklatlari faqat tegidek tepasida bo'ladi. Bu modelimiz 2 million 200 ming so'm turadi. Zamoklari ham hammasi sifatli ishlangan ekan-da. Zamoklari yaxshi. Xitoy fabrikki mollar.
Va, mana bu tomonda ham boshqa dahshat deyishlar bor-ku. Aslida eksklyuziv modellar. Mana, mana bu ham ajoyib zo'r ekan. İyi, qarang, mana bular adna tonli oq. Necha bo'ladi narxlari? Mana yaqinroqdan kamerangizni ko'rsatishni so'rayardim, chunki buni blistyashi ekan. Buni modellar ko'p turgan bo'lsangiz, hamma eshigiga o'xshaydigan emas. Neobichli modellar. Üstte prem yaltırab glans bo'ptilar. Vaqti glans o'tiribdi. Yaltirab. Polirovka, keramikka polirovka qilganda o'tiribdi-da. Buni ham xuddi shu ani boyga ko'rsatgan arzon segmentimiz ustiga yopishtirilgan plyonkadan yopishtirilgan. Faqat silliq qatlamli lakir o'rni modelda yopishtirilgan. Narxi 5 million 800 ming. Sababiki bu modelni ko'rib turgan bo'lsangiz, bo'yni balandligi ni standart uzunroq bo'ladi. O'shani hisobiga qimmatroq chiqadi. Standart razmerlarga narxi arzonroq bo'ladi. Katta akalarimiz uchun ekanda. İyi kengleri. Ha, bu fasolimiz 3 tapqalardan iborat. Buni chiroyliligi, iyi narxi, saq qimmatroqligining sababi shu, mana apqalatni bo'rtib chiqqanining hisobiga bu modelimiz mash turishi 5 million 200 ming so'm. Hurmatli do'stlar, yana kamera so'kib yurmanglar, hammasi o'z narxiga yarasha. Kelib qachon ko'rsalaring, qanaqa original, toza eshikligini ko'rasizlar. Bu modelimiz joyi ekonom qilish variantida qilingan mexanizmli fasonimiz. Bu eshikni ochganimizda prama ochilmaydi, yarim bo'lib ochiladi. Vaqti dahshat ekan. Eksklyuziv model. Ko'rayotgan bo'lsangiz, vantlarida mexanizm qo'yilgan. Joyi ekonom qilish maqsadida ochganda mebellarga tegib qolmaslik maqsadida ekonom variant qilib ishlangan. High-tech turdagi uylarga juda zo'r tushar ekan-da. Ideal tushadi. Buni qo'yganingizdan keyin mehmonlarni chaqirganingiz bemalol spokoyno ko'rsatasiz, ani mehmonlaringiz hammaning uyini ko'rolmaydi, neobichniy bo'lib turadi. Neobichniy. Buni undan ham neobichniy tonirovka qilingan ekan. Bu pokritamiz usti polni shisha, oyna. Kaloniya oyna qo'yilgan, ursangiz mahkam, mustahkam bo'ladi, ursa sinmaydi. Ertaga mana bitta plus tarafi, mana bu chetiga MDFdan emasda alyuminiydan kromka qilingan. Alüminiy. Alüminiy temir. To'g'ri, alümin. Bu hech qanaqasiga osilmaydi, eshikni joyidan o'ynatmaydi, ikkin kakpalojning qattiq baqvat bo'lib turadi. Bu mahsulotlar qayerdan kelyapti o'zi? Bu modellarimiz hammasi bitta zavoddan, Estet firmasidan chiqadi. Qayerda firmasi bu? Estet Rossiyaniki. Rossiyaniki. Shahar Chebaksar. Chuvashiy viloyatida. Xullas, hammasi Rossiyaga eshiklar ekanda. Hammasi Rossiyadan keladi, tayyor. Bizning zavodimiz katta zavod. 12 ming xildan assortimentdan ko'p. Xo'p, bu modelimiz ham xuddi shunaqa, usti shishali, cheti alyuminiy kronkada. Buni soddaroq qilmasdan, sal bagatiroq bo'yli, shirokiy dizaynni ko'rinish uchun ustiga faktura berganmiz. Bu ham sinmaydimi? Yo'q, bu ham kaloniya, nebishoynidan hisoblanadi. Narxi qanaqa? Xo'p, bu modellarimizning narxi $600 standart razmerga chiqadi. Bularni korobkasiz skriti qilib qo'ysa ham bo'ladi. Ikkinchi tomonda mana. Xo'p, bu modellarimiz asosan neoklassikiga hozirda ko'pincha talab shunga bo'yotdi. To'qroq, to'liq ranglarda klassik sifat modelimiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, buni mana qarang rangidan bor. Yaniq rangdanmi? Bu modellarimiz 2 million 400 ming so'm chiqadi. 2 million 400 ming. Ha. Pokritasini ham ko'rsangiz, ustiga material yopishtirganga o'xshab, chiroyli jinsiga o'xshab turadi. İkincilere. Ha, mama modelimiz bu hit paradda. Rasa zor ketadigan fasonimiz. Çünkü o'ziga yarasha neobichniy fason ishlangan. Poloskalari bor. Bunga chiroq tushirganingizda mana poloskalari atrizat berib yonib turadi. Keyin buni ham ustiga o'sha kaloniya oyna qo'yilgan. Ursangiz, boshqasiz sinmaydi. Yosh bolasi borligi juda ham yaxshi. Ham oynadan foydalanishadi, ham baqvat bo'ladi. Narxi necha? Buni narxi 2 million 900 ming. 2 million 900 ming so'm. Xullas, ushbu do'konimiz hurmatli obunachilar, endi qimmat haqqini sifatiga yarasha hammasi o'z narxiga ega. Mana bu qatorda eshiklar qanday ko'rinib narxlari? Bu fasonlarimiz premium segmentda. Mana shu hammasi 2 million 400 mingdan. 2 million. Ranglarni tanlab olishadi, frezalarni tanlab olishadi. MDFdan qilingan, qanaqangi material ishlatilgan? Materiali bunda ham MDF, asnovasi MDF, 18 MDFdan ishlatilgan, karkasiga sasni yog'och berganmiz. Usti pokritasiga nemetskiy PVC plyonka yopishtirib olib kelamiz. Gap yo'q. Eng arzonlari ham bor, eng arzon. Bizda eng arzon budjetli variantimiz xuddi shu kachistvada bo'ladi. Faqat o'rta eshikning o'rta qismi
kichkinaroq qilib yasalinadi. 1-2 MDF dan qo'yiladi. Bu modellarimiz, mamlarimiz 1 million 200 ming dan chiqadi. Mamlar 1 million 200 mingdan. Bular 1 million 200 mingdan chiqadi. Xuddi mana shu qimmat segment bilan sifati, kartasi, materiali bir xil. Faqat bularning o'rta qismi yuqoroq qo'yilgani hisobiga arzonroq chiqadi. Misol uchun 400 500 minglik so'raganlargacha bormi shunaqa? Yo'q, bizda asosiy sifatga e'tibor qaratamiz. Sifatsiz eshik narx arzon eshikning baribir sifati pastroq bo'ladi. Shunday. O'shaning uchun biz aslini e'tiborni sifatga qaratganmiz. Nima deb qolasiz obunachilarga siz tomosha qilayotgan hamyurtlarimizga? Kelinglar. Ha, kelinglar do'konga, ko'ringlar, sifatli, yaxshi eshiklardan xolisinglar, do'konimizga tashrif buyuringlar. Xurshid Abzor deb kelsa, Xurshid Abzor deb kelsangiz, obязательно skidka qilib beramiz. Skidka. Albatta Xurshid Abzorni kelinglar, hurmatli obunachilar, chunki kanal zonadan kelsalaring, albatta chiroyli skidka bo'ladi. Endi to'liq manzil kerak bo'lsa, Bektopi, mana 3-qator 90-do'kon. 3-qator 90-do'kon. Do'kon, mana. Kelaversin. Xizmatda mana shu akamiz, o'zingiz bo'lasizmi? O'zim bo'laman. Mayli, hurmatli do'stlar, video yoqqan bo'lsa, albatta like'lab bosib qo'yamiz. Keyin videoda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.